Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana ko'rishtirganimizdan bag'oyat xursandmiz. Nima deb o'ylaysizlar? Bugungi mavzuyimiz nimaga bag'ishlanadi? To'ppa-to'ri olmoshlarga. Sizlar bilan olmoshni ikki xil ko'rinishini ko'rganmiz. Bugun ularning yana bitta ko'rinishi. Voy, bu shuncha ham ko'p olmoshdi bo'ladimi desanglar, endi inglizlarda bilasizlar-ku, g'alati qoidalari bor bo'lar ekan. O'rganaveramiz. Xo'p, demak, bugungi mavzuyimiz objective pronouns, ya'ni nega qo'shimchalarni olgan olmoshlar. Ketdikmi? Ketdi bolalar. Demak, kishi olmoshlar shu ko'rinish ko'rganmiz, ha? Men, sen, u, biz, siz, ular. I, you, he, she, it, we, you, they. Bularni ko'rib chiqqanmiz. Ko'p takrorlaganmiz. Endi bugungisi nevaga qo'shimchalarini olgan olmoshlar. I men bo'lsa, meni yoki de menga, meni olib bor, menga ber. Deyish uchun nima deyish kerak desa, ingliz tilida ham ga ni qo'shimchasi qo'shilar ekan I ga o'zbek tiliga o'xshab, yo'q. Qo'shilmas ekan. Nima bo'ladi unda desa, butunlay o'zgarib ketar ekan ba'zilari. Demak, I men bo'lsa, me meni, menga. Me, meni, menga. I, me. I, me. Tushunarli, ha? You o'zgarmas ekan. Shunday og'ir ekan. Tushunarli. You, seni, senga demoqchi bo'lsak, seni ko'rdim, seni olib boraman deydigan bo'lsangiz, demak, you-ligicha qolar ekan. Xo'p. He, ne, uni, unga shakli, him. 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 She'ni, uni, unga degan shakli her. Tushunarli, yumshoq, ingliz tilida juda yumshatiladi. Ba'zi o'rinlarda e bo'lib ketib qoladi. Her deyarli, her ba'zi o'rinlarda juda ham bilintirmasdan talaffuz etiladi. Xo'p, keyingisi it, jonsiz narsalarga uni, unga bo'ladigan bo'lsa it. We biz, bizni bizga bo'ladigan bo'lsa us. Voy boy boy boy. Umuman o'zgarib ketar ekan-ku. Us. You. You. Sizni bo'ladigan bo'lsa nima bo'lar ekan? Yo'ligicha qolar ekan. Sizni hurmatingizda bor desizlarni. Keyingisi they. Ular. Ular ni bo'ladigan bo'lsa them. Them. Bitta qaytarib boramiz. Me. You, him, her, it, us, you, them. Ajoyib. Borgan sari ingliz tilingiz kundan kunga kuchayib ketyapti. Nimaga? Ko'p ishlayapsizlar. Keyin yaxshi ko'rasizlar, to'g'rimi? Xo'p. Endi shu olmoshlar, meni, menga, seni, senga degan olmoshlar ingliz tilida asosan ikki xil holatda ko'proq kelar ekan. Bu fe'llarga bog'liq asosan. Mana ko'rib turganingizda, doskada fe'llarning o'zi yozilgan va ba'zi fe'llar predloglar bilan yozilgan. Tushunarli? At, for, from degan, demak, predloglar bilan yozilgan. Shu ikkala holatda ham kelar ekan. Hozir shularni bitta misollar orqali tushuntirishga harakat qilamiz. Xo'p, charchamadinglar? Charchasanglar mashq qilsanglar ham bo'ladi hozircha. Choy ichmay turinglar hali. Xo'p, hali sal charchagandan keyin choy ichasizlar. Xo'p, ketdi. Demak, let ruxsat bermoq. Odatda buyruq gap shakllarida keladi. Ko'pincha keladigan shakl yozib qo'yaman. Let me, let me, menga ruxsat bering. Let me, menga ruxsat bering degan ekan. Let me, misol uchun boshqa fe'lni o'qib qo'yadigan bo'lsak, o'sha narsani qilishga. Let me go, ya'ni ketishimga ruxsat bering. Let me go, let me speak, gapirishimga ruxsat bering, men ham gapiray. Let me speak. O'qishimga ruxsat bering. Let me read. Tushunarli? Demak,
Bette şu orunda let I bu mesela. Tushunarli ya? İngiliz tilida demek misol uchun agarda bu fe'llardan keyin let I deb qo'ysak juda ham qo'pol xato bo'lar ekan. Buni shu qoidani esda saqlashimiz kerak. O'zbek tilida demak n-ga duomizami? Meni menga. Albatta ingliz tilida o'zgarishi kerak. Tushunarli ya? Shu ba'zi holatlarda demak o'zgarmay qolishi ham mumkin. Asosan o'zgaradi. Hozir tushuntiraman ularni. Demak let I bo'lmasa ham let me. Menga ruxsat bering. Keyingi esa show. Show ko'rsatmoq. Show ko'rsatmoq. Esda qolursa fe'llarni ham o'rganib ketaverasizlar. Show, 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 show ko'rsatmoq. Demak I am showing. Birinchini tarjima o'rganinglarchi. Xo'sh, bir sizlarni uyiga vazifalarni qanday qilib tayyorlayotganingizni tekshirib ko'ring. I am showing. Nima bo'ldi? Zo'r. Men ko'rsatyapman. Agar men senga ko'rsatyapman. Oy, o'rta, men senga uyimni ko'rsatyapman bo'ladigan bo'lsa, I am showing nima bo'lar ekan? You I am showing you a house. Senga uyni ko'rsatyapman. Tushunamiz-ya? Keyingi so'zga o'tamiz. Teach. Teach degani o'qitmoq degani. Teacher o'qituvchi. Teach o'qitmoq. Endi I am teaching. Tarjimasi to'g'ri, men o'qityapman. Men u bolani, uni o'qityapman bo'lsa, nima bo'lar ekan? Men uni deyamiz. U o'qityapman emas, men uni o'qityapman. Himmi, himmi. Hi deganni qo'l ko'tarsin. Kim ko'tarmayapti-yu? Ha, demak hamma biladi, kim bo'lar ekan. I am teaching him. Men uni o'qityapman. Keyingisi help, yordam bermoq. I am helping. Men yordam beryapman. Unga bo'lsa, nima bo'lar ekan? U qizga bo'ladigan bo'lsa, I'm helping her. Ya'ni men unga yordam beryapman. Chunki unga deyapmiz, ha? Xo'p, u men u yordam beryapman emas-ku, unga. Xo'p, keyingisi it. Uni yoki unga degan ekan. I am taking. Tarjimasi men olyapman. Men uni olyapman. Bo'lsa I am taking it bo'lar ekan. Qoida qalay? Qiyinmi? To'ppa to'g'ri. Nimasi qiyin? Soppasi oppoq qoida, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Xo'p, ketdik. Call. Alo, alo, alo. Nima degan ekan? Telefon qilmoq yoki da chaqirmoqsiz ham bo'ladi. Call'lar. Xo'p. Endi he bilan ola qolaydi. He is calling. U chaqiryapti. Chaqiryapti. Ko'chada qolib ketgan. Biz mashinada ketyapmiz, ha? U chaqiryapti. He is calling. U chaqiryapti. Kimni? Bizni bo'lsa nima bo'lar ekan? He is calling us. Tushunamiz-ya? Xo'p, kimsa? Tell. Tell aytmoq, aytib bermoq. Is telling. U aytib beryapti. U sizga aytib beryapti bo'lsa nima bo'lar ekan? He is telling you. To'ppa to'g'ri. Ajoyib. Zo'r. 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 10 marta zo'r deymi? Men charchab qolaman. 3 marta desam aytadi sizlarga. 3 marta zo'r. Xo'p. Give. Nima edi? Bermoq. He is giving. U beryapti. Xo'p. U misol uchun ularga beryapti bo'lsa nima bo'lar ekan? He is giving them. Nimaligini keyin yozib qo'ysa bo'laveradi. He is giving them a car. Ularga mashina beryapti. He is giving them
a book. Mesela için a book mana. Demek u ularga kitobni beryapti. U ularga kitob beryapti. Mesela için Nodir ularga kitob beryapti. He's giving them a book. Tushunarli? Demek birinchi shaklini ko'rib chiqdik. Oddiy fe'llar bilan ishlatilarkan hech qanaqa qo'shimchalarsiz. Xo'p, ikkinchi qismiga o'turamizmi? Charchab qolmadinglarmi? Menimcha, ana endi choy ichadigan paytimiz keldi. Xo'p. Har doim endi men kofe, qahva, suv demayman. Bu safar ko'k choy damlab oldim o'zimga. Chunki ko'k choyi ham İnsan tanesi için faydalı cihatları cüdeyim köp. Şekerim yok. Navatam yok bugün. Tapamadım. Hiç uğrama. Vay vay vay. Ben bu uzunun mezzesi başkası bunayım. Ha. Biraz adamı tetiğleştirse buldur. Doğru mu? Bizi sert tetiğleşme olsa ders gibi oldu. İşte kötü uğramız. Ha. Kingisi. Kingi katarında değil fiyatlarımız. Ha. Spoyaj açken tam araştırı yürümeyle bu ne meyken böyle tepe mene yani kalay böldü zor böldü o bazı fiyatlı her doyum malum predloglar bile birgi keledi bunu uzgar mıydı odette ve şey mahsus manon ifadeler için malum bir predloglar mı keledi look at yani bron bir nesige kanamak şunarlı mı mesela için He is looking. Is demek qisqartirib yozamiz. He is looking. U qarayapti. U qarayapti. Endi. At me. Mana. He is looking at me. U menga qarayapti. Tushunarlimi? Xo'p. Bitta qoida shu o'rinda. Bütün e'tiborni doskaga qaratamiz, o'qituvchiga mana. Shunday e'tiborni qaratinglar. Xo'p, bütün e'tibor. Men sizlarni ko'ryapman. Buni simlaman, buni simlaman. Tushunarlimi? Xo'p, tayyormisizlar? Qoida. Nima qilay? Taqillatib tashlaymi? Qoida. Mana shu joyini eslab qolinglar, juda ham muhim qoida. Ingliz tilida har qanaqa predlog bo'lsin, at, for, from, on to about. Asosan mana ko'proq ishlatiladigan predloglarni yozdim. Shu predloglardan keyin doim obyekt kelishigini olgan, n-ga qo'shimchasini olgan predloglar keladi. Tushundinglarmi bolalar? Shu joyini eslab qolinglar. Demak, predloglardan keyin doim ko'p holatda asosan obyekt kelishigini olgan. Mana shu qismi ishlatiladi. Bugungi o'tayotgan darsimizdagi olmoshlarimizda ishlatiladi. Tushunarlimi? Demak, at'dan keyin hech qachon deyarli ay bo'lmas ekan. For'dan keyin men uchun, menga degan taqdirda ham hech qachon he, she bo'lmas ekan. For he, for she, for I bo'lmas ekan. Tushunarlimi? Deyarli har doim bugungi qoidadagi olmoshlarimiz bo'lar ekan. At degan predlog keldimi? Shu atdan keyin men, sen, u, biz ishlatmoqchi bo'lsanglar, at I desa bo'lar ekanmi? At I desa bo'ladimi? Bo'lmaydi. Hech qachonmi? Hech qachon. 100%mi? 100%. Tushunarli? Demak, shu joyini eslab qolamiz. At I bo'lmasa-da at me bo'larkan. Yoki-da at she desa bo'larkanmi? At she desa bo'larkanmi? Yo'q. Hech qachonmi? Hech qachon. 100%mi? 100%. Nima bo'ladi? At her bo'larkan. Tushundinglarmi? Hozir men buni o'chirib olaman. Misolda yozishimiz kerak chunki mana shu joyi sizlarda qolsa bo'ldi. Bu predloglar har qanaqa bo'lishi mumkin. Xo'p. Ana gerek olsa. Ha, misal veremiz.
He's looking u qarayapti at me. At me menga. U menga qarayapti. At I emas. Wait for. Ne kutmoq? He's waiting. U kutyapti. For kimni? Sizni. He's waiting for you. Demak, predlogdan keyin nima ishlatyapti? You. He's waiting for you. Buy from. Biron bir kishidan, biron bir joydanmi? Demak, sotib olmoq. Ani he'ga he yozmaydi. He bo'lsa ma'no jihatidan sal o'xshamay qoladi. O'shaning uchun I am qisqartirib yozganman buni ham. I am buying. Men sotib olyapman. From undan bo'lsa nima bo'lar ekan? From him bo'lar ekan. From him. Juda ko'p bolalar shu joyida til o'rganuvchilar xato qo'yishadi. Dan from from degani dan degani. U degani he degani. Ular mana yozib qo'yishadi. From mana from he undan degani deb o'ylashadi, from he deb qo'yishadi. Lekin bu to'g'ri ekanmi? Yo'q, to'g'ri emas ekan. Demak, ingliz tilida predlogdan keyin doim olmoshi, demak, maxsus ko'rinish ishlatilar ekan. Tushunarli, ha? Ajoyib. Ketdimi, davom etaveramizmi? Xo'p, rely on. Biron bir kishiga, biron bir narsaga tayanmoq, suyanmoq, ishonmoq degan ma'noda keladi. Misol uchun I am relying. Men ishonyapman. On unga, u qizga. Misol uchun u musobaqada ishtirok etyapti va men u qizga ishonmayman. Misol uchun I am relying on her. Endi boshqa zamonlarda ishlatsam ham bo'ladi. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun biz o'tgan zamonni o'zi bilan cheklamaymiz. Lekin misol uchun unga ishondim, unga ishonaman. Unga ishona olaman degan boshqa zamonlarda ishlatsanglar ham bo'laveradi. Sek-sekin ularga ham o'tamiz. Demak, I am relying on her bo'ldi. Listen to. I am listening. Men eshityapman. Listen-da o'sha t-si talaffuz etilmaydi odatda. Listen emas, listen. Listen. I am listening to una bo'lsa, misol uchun bir ma'ruzani, va hokazo. I'm listening to it bo'lar ekan. Men uni eshityapman. Tushunarli, bitta qiyinchilik joyi yo'q. Ko'plikda, misol uchun, bizni, bizga bo'ladigan bo'lsa, she is speaking. Tarjimasi u gapiryapti, u qiz gapiryapti. About kim haqida? About us. Biz haqimizda gapiryapti. Xo'p, demak, about haqida. She's speaking about us. U biz haqimizda gapiryapti. Yoki-da she's writing. U yozyapti. She's writing. She's writing about you. U siz haqingizda yozyapti. Maqola juda qattiq o'qigan bu bolalar. Endi bu bolalarni sekin boshqalarga ma'lum qilmasak bo'lmaydi deb turib yozyapti. She's writing about you. Xo'p, tushunarli. Va oxirgisi no, boshqa yana bir misol. Bitta demak, she is knowing deya olmaymiz. Bu fe'limizda no degan fe'limizda bu ing bilan ishlatilmaydi. Shuning uchun boshqa bir zamonda yozib qo'yaveramiz. She knows. U biladi. She knows about. U kim haqida biladi? She knows about them. Demak, ular haqida bilar ekan. She knows about them. She knows about them. Charchamadinglar bolalar. Xo'p. Ajoyib. Endi mana mana shu qoida. Ikkitagina o'z qoida ekan. Birinchisi qoidamiz.
nega qo'shimchaga olmoqchilarni bilish. Ikkinchisi, asosiy qoida nimanami? Predloglardan keyin, demak, asosan shu olmoqchilarni ishlatish. Bitta qaytarib yuboramiz va darsimizga yakun yasaymiz. Ketdi. Me. Let me. He's looking at me. You. I'm showing you. Men senga ko'rsatyapman. He's waiting for you. U seni kutyapti. Him. Uni unga. I am teaching him. Men uni o'qityapman. I am buying from him. Men undan sotib olyapman. Her. Uni unga. I am helping her. Men unga yordam beryapman. I am relying on her. Men unga ishonyapman. It. Uni unga. I am taking it. I am taking it. Men uni olyapman. I am listening to it. Men uni eshityapman. Keyingisi. Us. Bizni bizga. He is calling us. U bizga qo'ng'iroq qilyapti. She is speaking about us. U biz haqimizda gapiryapti. Keyingisi. You. Sizni sizga. He is telling you. U sizga aytyapti. Va she is writing about you. U siz haqingizda yozyapti. Mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, sizni sizga deb tarjima qilmaymiz uni. Siz haqingizda, lekin shunday bo'lsa ham, demak, o'sha olmoqchi shu ko'rinishda ishlatilar ekan. Tushunarli? Xo'p, oxirgisi them, ularni, ularga. He is giving them. U ularga beryapti kitobni. She knows about them. U ular haqida ma'lumotga ega ekan, biladi. Ular haqida biladi. Okay, that's it for today, guys. So I'm going to finish this lesson. Bugungi darsimizdan tugatmoqchiman. Kelasi safar, kelasi darslarda ko'rishganimizda shu qoidalarni yaxshilab takrorlab qo'yasizlar deb umid qilamiz. Xayr buguncha. Rahmat.